Muhammad Yusuf onamga. Oh, mening ortimdan ovora onam, bir parcha yuragi ming pora onam, har baloni ko'rib yorug' dunyoda toshkanni ko'rmagan bechora onam. Bolang bo'lib bir bor boshlab keldimmi, endi men ham senga o'g'il bo'ldimmi? Garchi bisotingda bayram so'zi yo'q, bilaman kutarsan sandal to'la cho'g'. Menda yurak deganlarin o'zi yo'q. Men sovg'a bermagan qiz yo'q bu oqshom. Senga na gul berdim, na shirin kalom. Endi men ham senga o'g'ilmi onam? Deysan olislarda omon yursang bas. Yodingga tushsam goh yo'qlab tursang bas. Bolam, senga hamma qiladi havas. Axir mening dardim she'r emas faqat. Men mashhur shoirmas, mashhur beshafqat. Endi men ham senga o'g'ilmanmi ayt. Sha'ningga she'r bitdim, u seni topsin. Poyingga tiz cho'kib qo'lingni o'psin. Unda men ham ulug'im borligin ko'rsin. Men uchun ham aziz holingni so'rsin. Sensiz g'arib ko'nglim ko'ngilmi onam? Endi men ham senga o'g'ilmi onam?